Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi dasturimizda har bir inson fe'liga yarashir bo'ladi degan iborani haqiqatan ham hammamizga tegishliligini va hammamiz fe'luzani chiroyli qilishimiz kerakligi haqida ozgina to'xtalib o'tmoqchi edik. Bizda bir voqea bo'lgan, bir shifokor reanimatsiyada og'ir yotgan odamlarni o'g'illaridan katta-katta pullarni olib, lekin shunga yarashur dori-darmonlar qilmasdan, shu kasalligiga qaramasdan katta pullarni hazm qilishlarini aytib berishdi bir o'tirganimizda. Shunda beixtiyor so'radik. Bo'lishi mumkin emas. Pul yeb ketilaveradi-da va o'zi sog'-salomat yuradi. Hamma narsaning javobi bor. Hech iloji yo'q bunaqa narsani. Bu sal to'g'ri kelmayapti. Balki u shifokorda belgili bordir deb so'rasak, o'ylab turib haligi shifokor ham aytdilar: "Ha, bor haqiqatda. Nima? Tishlari yo'q. Yanachi? Umuman tishlari yo'q. Talichi? Tovba. Taligi ham bo'lmadi shu odamda. Nima yillar?" Endi qanaqadir u bu narsalarni nonlarni bo'ktirib choy ichgan bo'ladilar. Ko'rdinglarmi? Pul toparkan, lekin Alloh bu dunyoda bir taom yeyish lazzatidan mahrum qilgan bu odamni. Bu juda katta fojia. Lekin mundo e'tibor bersak, agar bu voqeada u odamga hali ham yetib bormagan ekan, demak shifokorga og'ir yotgan o'ladigan odamlardan pulini olib turib, eshikni yop bo'lishi bilan kapelnitsani o'chiringlar, uvol qilmanglar, dori-darmon beqob qo'yinglar, keyingisiga sotamiz. Bu odam babi o'ladigan deb o'layotgan odamdi, dori-darmonlarni boshqa keyingi kasalga, u ham o'lsa, undan keyingi kasalga sotishdi. Albatta Alloh o'zini bir qudratini ko'rsatmasdan hech qolmaydi. Bu voqeaga ancha bo'lgan. Lekin doimo kerak paytda shu voqealarni eslaganimizda aytamiz: "Filmimizni chiroyli qilishimiz kerak. Har bir narsaga javob bor. Hattoki har bir aytilayotgan so'zingizga javob bor. Bunaqa xunuk amallardan Allohni o'zi asrasin." deb. Yana bir gurku aytib berdilar. Shunda o'zimiz ham hayron qoldik. Bir xilxona bor ekan, shu xilxonada bir qarindosh ruhlan hammasi yotadigan. Ularning shu qarindoshligi juda kibrli boy odam bor ekan. Qarindoshlarini unchalik mensimas ekanlar. Mana odamni fe'li deb ham shu odam qazo qilganlarida xilxonaligiga qo'yilay deyishsa, etti qazishdi toshmish, betti qazishdi toshmish, hech joy bo'lmagandan so'ng mozor bir chekasiga olib borib qo'yishibdi. Bu voqeadan juda ham ta'sirlandik. Chunki tirikligida yo'qlamagan, mensimagan, bir bordi keldilar bo'lmagan deb, mana o'lganda yo bu ham bir koinot sirlaridi. Yo shu xilxona qabul qilmagan, yo bu odamning fe'li, xullas mozor bir chekasiga borib qo'yishibdi. Yana bir ayolni eshitdik, ular ham tiriliklarida hozir yaxshi qaralaring, keyini kerak emas, o'lganimdan keyin qayerga borsam farqi yo'q deyiborar ekanlar. Haqiqatan ham tiriliklarida rosa yaxshi qarashibdi farzandlari. Ammo u xotin rixlatga ketganlaridan so'ng mozorga olib borishga joy etishgan, et qazishsa balchumish, bit qazishsa balchumish, hech bir joyda suvsiz balchuqsiz joy ochilmabdi. Oxiri amali bir joyga shu balchug'ini surib-surib yotqizishibdi. Ko'rasizlarmi, odam qanchalik fe'lidan ko'radi. O'shaning uchun ham bizda nima deyiladi o'zbek xalqimizda: yaxshi bo'lsa ham ichadi, fe'lidan ko'ribdi deb. Yomon bo'lsa ham fe'lidan ko'ribdi deyishadi. Bizani aytmoqchi bo'lganimizda o'zbek yo'llar hamisha fe'luzani chiroyli qilish o'zi kerak ekan, qalbuzani tozalash o'zi kerak ekan. Muqaddas kitoblarni mutolaa
qilishimiz kerak, o'zimizni, ustozimizni ishlashimiz kerak ekan. Yana bitta asosiy narsa bor. Dididididan qochsak, g'iybatdan qochsak, birovni ustidan kulmasak, birovga oson tutmasak, albatta buni ham mukofoti va darajati bor. Bekorga payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytmaganlar. Birovga oson tutar ekansan, birovni ustidan kular ekansan, boshinga tushmaguncha o'lmaysan deb. Bugungi dasturimiz tugadi, nihoyasiga yetdi. Keyingi dasturda uchrashguncha sog' bo'linglar, xayr.